Do'stlar, mana endi 100 bosh qo'zilarni ko'rsatamiz. Mana qo'zilarga bitta ahamiyat berib, 100 dona deyapti. Buni qarang. 100 dona deyapti. Qo'ylarga bitta ahamiyat berib, chiqishlariga mana qarang, mashalloh. O, niyat qilganlar bormi? Shuncha qo'yingiz bo'lsa, Xudo xohlasa inshaalloh bo'ladi. Qo'ylarni qaranglar, biri-biridan go'zal. Buni qarang, 100 dona deyaptilar. Buni qarang, qo'yga ahamiyat berib bering. Videoga like bosinglar, like do'stlar. Buni qaranglar, mashalloh. Mashalloh, qo'ylarni qaranglar, biri-biridan go'zal do'stlar. Buni qarang. Qo'ylarni qarang, biri-biridan go'zal. Qo'ylarni qaranglar, biri-biridan. Abdumutallab yog'ingizdagi o'rtoq qo'yni to'kib yuboraman. To'kdingiz o'rta, rahmat oshna. Qarang jigar go'sham. Endi bularning kilosi qanaqa oshna? Bularning kilosi o'rta 70 kilo, 75 kilogacha oshna. 70 kilo, 75 kilodan deyapsan, ha o'rta? 100 dona deyapsan. 100 bosh oshna. Yeb ichisi bexijolat. Yeb ichishi o'rta konkret bexijolat. Xudo xolasa oshna yemoq ichmog'iga aytganimizdaqa 5 kun 10 kun garantiyasi bor. 5 kun 10 kun garantiya. Eshik ochiq ekan aka, ha? Qarang do'stim. Buni naqasini ayting, ana nechiga nechiligini bitta ayting, o'zi tushuntiring o'rta. Bular oshna bo'ybaslari Ha. 80 plusga olishaveradi o'rta. 80 plusga olishaveradi. Quchoqlar qaranglar. Yoshlari o'rta 8 oy, 9 oy, 10 oylik atrofida o'rta. 8 oy, 9 oy, 10 oylik atrofida oshna. Qo'ylar qaranglar. O'rta qarang. Endi to'g'risini aytaveraman. O'sha O'zbekiston bo'yicha yetkazib berishni bepul qilib berasan bularga. Hammasiga qilib berasan o'rta. Обязательно bizda o'rta bitta olgan odamga ham o'rta dastavkasi bor oshna. Dastavkasi bor, ha? Bitta olishgan odamga ham o'rta dastavka qilib beramiz o'rta. Qarang do'stim endi. O'zingiz aytyapsiz, 10 kun garantiyasi ham bor deyapsiz. Haligi yemasa, ichmasa deyapsiz, 10 kunga garantiya beramiz deyapsiz. Lekin oyog'ini sindirib qo'yib, bo'kitib qo'ysa yo'q deyapsiz, to'g'rimi? Yo'q, oshna endi u oluvchini aybi bo'ladi-da o'rta. Oluvchini aybi bo'ladi, to'g'ri. Ko'ryapsiz, oyoq qo'li soppa-sog' oshna qo'yiladi o'rta. Qo'ylar haqiqatan zo'r. Yemog'i, ichmog'i Xudo xolasa bexijolat oshna. 70 kilodan 75 kilogacha deyapti do'stim, ko'ryapsizlar, 100 dona bor deyapti do'stlar, videoga like bosinglar. Hozir narxini endi Abdumutal buni qarang oshna, buni qo'ziladi. Buni qarang. Mashalloh. Haqiqatan do'stlar, dumbalarini qaranglar, buni dumbalarini. Haqiqatan metrlarni ko'rsatib beraylik oshna obunachilarga. Bitta metrni oling oshna, bitta metrni. Ha, ko'ryapsiz oshna, oyog'i yerda turibdi o'rta. Ha? Metr qayerda turibdi? 90 turibdi. 1 metrga ham boryapti. Buni qarang. Tak, eniga keladigan bo'lsa. 90 deyapti o'rta. Oshna. Malades, do'stim, malades. 8 oy, 9 oylik qo'zilar o'rta 90 kvadrat chiqyapti oshna. 90 ga zo'r o'rta. Endi narxini ayting o'rta. Endi narxi qiziq obunachilarga o'rta. Narxini ham oshna siz obunachilaringizga kvadrat qilib beraman. Kvadrat qilib bering oshna. Uchburchak tugul kvadrat qilib bering oshna. Obunachilar ko'rib turib, voy dod devorsa. Shunaqangi telefon qilishsa o'rta, mana nomdan kelishsa, chaqir soting o'rta. Xudo xolasa inshaalloh zo'r effekt qilib beraman o'rta, Xudo xolasa. Inshaalloh Xudo xolasa oshna. Mana shu gapingizga o'rta. Ha. Bularni o'rta 6,5 milliondan bo'lishini qo'ydi o'rta. Ha? Bu kichkinaroq ekan oshna. Oshna endi kilosi ham 5 kilo, 10 kiloga farq qiladi. Lekin bitta joyda qo'yib. Bu ham Tojikiston Rigardan kelgan oshna. Bir zot Hisori forma oshna. Bo'ldi oshna, buni sizga 5 million 700 ming so'mdan. Ya, bosh qotirmang oshna, bosh qotirmang. Xullas o'rta, 100 ming, 100 ming talash yurmanglar o'rta. Xo'p deng. Mani obunachilaring shu 100 dona qo'yingiz o'rta. 5,5 dan beradi, shuni kelib olib ketishadi Xudo xolasa o'rta. Endi o'rta O'zbekiston bo'yicha yetkazib berasan o'rta, shuni 100 dona. Abdumutal san aytganing bo'lavermasin o'rta. Endi biz ham bir yo'lga yurgin oshna. Endi buni ham oshna, misol qo'yig'i suyug'i bor oshna. To'g'ri ichida. Bitta narxda aytaman oshna. 5 million 600 ming so'mdan san obunachilaringga bitta joyga yetkazib berishi bilan qilib beraman o'rta. O'rta 5 million 600 ming so'mga. Ana shu 100 boshni bitta olaman degan bo'lsa 5 million 600 ming so'mdan yetkazib olib borib dastavkasini qilib, Xudo xolasa rozi bo'ladi. G'aba qilyapsan o'rta. Xo'p degan 5,5 dan o'rta, xo'p de. Shu 100 donani shuni olib ketishadi. Kelib tanlab oladigan bo'lsa, jicha raznisasini qilib berasan oshna. Ol oshna, obunachilar ham baraka topsin o'rta. Do'stlar, 5,5 milliondan O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari bor. Yetkazib berasan o'rta. Do'stlar, ko'rdilar Salohiddin o'rta ham betini ham tanib olinglar. Sizlarga aytib o'tib ketdim, manzil o'sha Devoda. Ko'rasan, qo'rasi shu yerda bo'ladi do'stlar. Buni reklamasi ham turibdi. Bemalol aloqaga chiqib kelaverasiz. Do'stim, o'sha 5,5 dan olib berasiz. Xudo xolasa oshna, buni ham lekin tanlab olishga oshna Kelishiladigan joyi bor. Bo'ldi o'rtoq, hisob. Do'stlar, tanlab oladigan bo'lsangiz, kelishiladigan joyi bor o'rtoqlar. Agar mana shu 100 dona oladigan bo'lsangiz, shuni 5,5dan shuni kelib olib ketaverasiz. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berishni mutlaqo bepul qilib beradi do'stlar. Oshna kelish tarafini ham tushuntirib berinda, Bag' Andijon Quva yo'li. Bag' Andijon Quva yo'li, Zarkindan kelish. Zarkindan kelish. Bag' Oshna Qo'qon Toshkent yo'li. Qo'qon Toshkent yo'li, ha? Qumtepadan kelish, Devo tekstildan o'tishadi, chap qo'lda keladi oshna. To'ppa-to'g'ri. Mana chap qo'lda keladi. Do'stim manzilni ko'rsatib aytdi. O'rtoq, xudo xolasa, katta rahmat. Tanjoni sog' bo'lsin inshaalloh keladi. Mana shunaqa qilib obunachilaringizga inshaalloh yaxshidan yaxshi kontentlarni qilib, videolar qilib, obunachilaringizga bir foyda topishlariga hissangizni qo'shadigan yigit bo'ling oshna. Iloyim aytganingiz xudo xolasa o'rtoq. Siz o'rtoq katta rahmat o'rtoq. Hech kim qilmagan yordamni qilyapsiz oshna, rahmat. Qo'rasidan qo'ydi o'rtoq ham shuni kelib, iltimos oshna demadim. O'rtoq shunaqa desam, o'rtoq oling kamerangiz bilan dedi, mikrofoningizni shuni oling o'rtoqni obunachilarga. Mana do'stim katta rahmat o'rtoq. Xudo xolasa siz foydali maslahatlarni elimiz xalqimizga yuborib tursiz o'rtoq. Bizga ham foyda. Xalqimizga ham foyda. To'ppa-to'g'ri do'stim. Do'stlar, sizlarga nomerlarni qoldiraman, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Podpiskangizni qo'yinglar, xudo xolasa inshaalloh bundan da zo'r qo'ylar chiqaramiz yana o'rtoq. Xudo xolasa oshna qanaqangi yangi qo'y kelgan bo'lsa o'rtoq, qana yangi partiya kelgan bo'lsa, o'zizga xudo xolasa chaqirib, oshna qo'yamiz. Inshaalloh zo'r narxlarda qo'yib beraman oshna. To'ppa-to'g'ri do'stim, katta rahmat. Do'stlar, sizlarga aytib o'tib ketdik, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Obuna bo'lishingiz esdan chiqmasin, like bossam esdan chiqmasin. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab tursangiz, zo'r qo'ylar olib chiqamiz xudo xolasa. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Salohiddin o'rtasidan kattakon rahmat o'rtoq. Obunachilaringizga oshna xudo xolasa yaxshi qo'ylardan qilib beramiz. Obunachilar Abdumutallib mehnatiga xudo xolasa bittadan like bosib qo'yinglar. To'ppa-to'g'ri. To'g'ri. Inshaalloh sizlarga naf teggan bo'lib xudo xolasa harakatni boshlabdi. Iloyim yaxshi bo'lsin, bardavom bo'lsin oshna. Rahmat o'rtoq, katta rahmat do'stlar. Oshna, sog' bo'linglar do'stlar, sog' bo'linglar sizlar ham.